Sizlarga mavi shirinliklarni ko'rsataman. Bu O'zbekistonniki, lekin mazasi shunaqa zo'r. Organizmingiz uchun zararli bo'lgan narsalari yo'q ichida. Tvorojniy pechenyelar bor, sufleli shunaqa shirinliklari bor. 3 xil vkusi bor buni ham. Mana shu zefir yegan juda ham ko'pchilikga yoqgan edi. Hozir 2 xil vkus bor. Yablочный bilan qulupnayli bor. Вообще zo'r mazasi. Shunaqa marmeladkalari bor. Bo'ladi, jelatin yo'q. Bemalol 100% ishonib olsangiz bo'ladi. Bilasizlar, sizlarga zararli bo'lgan narsalarni ko'rsatmayman. Qaranglar, sizlarga 175 mingga qanaqa set yasab qo'ydim. Vashcha asal, ham to'la hozir ichi bilan ko'rsataman. Mana hamma narsasidan soldim. Marmeladlari, pechenyelari, orasida shunaqa suflelari, 2 xil vkusda, toplёный, tvorожный pechenyasi bor. Bu yerda klubnichniy shunaqa zefir bor. Sufleni yana boshqachasida, pechenyedan o'rtasida yana bitta sufle qo'ygan. Xullas, bu yerda 170 mingga narsa bor. Qaranglar, martinkaga qanaqa taxlab qo'ydim. Asal qilib erib ketmaydi deydi. Dasturxoningizda prям turib beradi. Necha kun xohlasanglar. Hayt dasturxoningizga ham qo'ysanglar bo'ladi. Narxi ham qaranglar. Mana shu bitta korobkasi 35 ming so'm. Tasavvur qilinglar, 35 ming bilan 4 ta martinkalar yoki 4 ta pecheniy idishingiz to'layapti. Vashcha zo'r. 170 mingga qatga narsa olib ketasiz, ichida shuncha narsa bor. Uyalmasdan bemalol ko'tarib ketasizlar, ishoninglar.